burun xonashi, quloqdagi shovqin, bosh aylanishi, qon bosimi oshishi sabab bo'lishi mumkin. Endi qon bosimini oshishga sababchilardan yana bittasi nima bo'lishi mumkin? Oddiy bizani turmushimizdagi bitovoy deydi. Holati nima sabab bo'lishi mumkin? Bunga sababchilardan bittasi o'sha o'zimizni noto'g'ri ovqatlanishimiz ham sabab bo'lishi mumkinmi? Noto'g'ri kun rejimi, noto'g'ri ovqatlanishimiz endi hozir kunda mana bizlarni e'tiborli qiladigan bugungi mavzuyimiz kuchli baqat ovqatlanganda nima uchun burun qonaydi? Nima uchun quloqda shovqin, nima uchun bosh aylanadi? Bu shifokor kardiologimiz tavsiyasiga binoan maslahatlashib o'sha shular bilan o'zaro muloqot, konsilium deydimi, sizlarni fikrlarini olgan holda bu narsa yozilyapti. Bular aytyaptilarki, shu baqvat ovqat yeganda oshqozon ichak trakti o'zidan ko'ra ko'proq qonni talab qiladi. Kerak deydim. Chunki ovqat hazm qilinishi kerak, o'tki fermentlar kerak. Fermentlar ishlashi uchun qon kerak. Ovqat parchalanishi uchun, ichak faoliyati bo'lishi uchun qon kerak. Bu yerga vujudga kelgan o'sha parchalangan ovqat oziqa moddalarini ham olib chiqib ketish uchun qon kerak transport sifatida. Bu o'z navbatida yurak faoliyatini tezlashtirib beradi. Taxikardiya yurak urishi tezlashyapti. 80 turayotgan yurak 100 turayapti. Ko'rmasmi? Buni o'zi 25% ga ko'payaptimi? Yurak urish. Buni o'zi qon bosimini ham 25% ko'tarishga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. 100 ga 80 yoki 100 ga 70 yurgan odamda 25% ga oshdi deganda qon yurak urishi qon bosimini ham 25% 125 ko'rasiz, qattan kelib chiqyapti. Undan tashqari yurak urishi tezlashishini hisobiga periferik qon tomirida, ya'ni shu oxir qarama qarshiligini oshishiga ham sabab bo'ladi. Bu ham o'z navbatida qon bosimini oshishiga sabab bo'ladi. Demak, tosh shifokorga borguncha bu yerda yechim o'sha ovqat hazm qiluvchi fermentlar, bunaqa holatda kuzatilgan bo'lsa yengil ovqatlanish va inson kasal bo'lganda mana nima uchun o'zi yurak nagruzka tushyapti kasal bo'lgan inson. Yengil ovqat qaynatma sho'rvalar berishimiz. Nima uchun baqvat ovqat berganda qusvardi, hali ovqat ko'tarvardi, qon bosimi ko'tarvardi degan gaplar, bular o'sha ovqat hazm bo'lmagandan bo'lishi mumkin. Salomat.